Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, aziz obunachilar. Bugun Navoiy avtomashina bozoridan Lada Largus avtomashinasi chiqqan. Buni Lada salon avtomashinalari egalari o'sha salon xodimlari olib chiqishgan. Buni hozir xudo xolasa video obzorini qilib, syomka taqdim qilaman. Boshidan videorolikda boshidan aytib o'tay, avtomashina o'zgarishlar anchagina, Xo'p, 20% ya'ni Avto kreditga xarid qilishingiz mumkin. Eng kamida 20 million so'm. 20% ga. Xo'p, 48 million so'm boshlanish to'lov to'laysizlar, qolganini 4 yil muddatgacha kelishsa bo'ladi. Oylik summalarni aytib o'tamiz boshidan. Xo'p, 48 milliondan so'ng oyiga 4 million 900 ming so'mdan to'g'ri keladi. Xo'p, 4 yil muddatda o'zlashtirishingiz mumkin. Boshlanish to'lovda qancha ko'proq muddatga bersangizlar, shuncha avtomashinani foizdan kamayadi. Yillik stavkasi 28% ni tashkil qiladi. Do'stlar, hozir video obzorini boshlaymiz. Xudo xolasa kamchiliklar bo'lsa uzr so'rab qolaman. Sizlar bilan Humoyun O'rinov yangi videolarimizda, keyingi videolarimizda sog'-salomat ko'rishguncha hammaga xayr. Hozir esa video obzorini ko'rishga o'tamiz. Qani ketdik. Do'stlar, Lada Largus ishtirokchilari uchun mana o'sha Lada Largus'da yangi versiyalari Rossiyadan ishlab chiqarilyapti. O'zbekistonga ham kirib kelishdi boshlar. Birinchi bo'lib mana Navoiy avtomashina bozorida yangilikni e'tiboringizga havola qilaman. Avtomashina o'zgarishlari, oldi oblisovka qismlarida o'zgarish kiritilgan. O'sha oldingi nimalarida, xo'p, Lada emblemasi xromlab qo'yilgan. Salonda bosh optikani qismida ham xrom elementlari yetarli darajada. Ya'ni sedan kuzoviga mansub avtomashinalardan Lada Vesta SV Cross o'sha dizaynda qilingan. Xo'p, mana shu joylari xrom bilan tushirilgan. Ko'ryapmiz avtomashina. Shunday ekan. Oldi optika qismida sal o'zgarishlar bor, o'sha galogen lampalari bilan jihozlangan. Faralari ham hozir kattaytirilgan. Oldingiga nisbatan tumanga qarshi chiroqlar bilan jihozlangan. Xo'p, yangilik diska balonlar o'zgartirilgan balon holatlari. Avtosalonda avtomashinasi 1.6 lik, xo'p, 16 kilogramm, 106 ot kuchi, 5 metr taqsim sekund. 169 million 900 ming so'mga baholanyapti. Qolgan holatlari o'zgarishlarini ko'ramiz. Eshiklari nihoyatda yengil, ochilib yopilishlari juda ham qulay. Ko'ring, bemalol bittaga. Xo'p. Yaxshi holatlari mana jihoz, buyog'i koja. Stikla panelimiz ko'chgan bu yerga. Audio sistemasi mana bu yerdan. Xo'p, tablosiga ham o'zgartirish kiritilgan, o'sha Lada Vestalarnikidek. Magnetofonlar pol to'liqligicha o'zgartirish kiritilgan. Bluetooth o'sha jihozlangan. Xo'p, bu yerda o'sha telefonda bosish knopkalari, magnetofon ovozini ko'tarib tushirish knopkalari. Xo'p, bu yerda xo'p, avtomashina mana tabloni nimasini ko'rsizlar bo'lar ekan. Signal bu yerda joylashgan. Xo'p, deflektorlarimiz maniki o'sha Nexia 2, Nexia hozirgi yangi Nexia 3 larnikiga o'xshagan. Audio tizimi xo'p, tepasida o'sha avariyni fara chiroqlari uchun port o'rnatilgan. Holatlari mana kay do'stlar, ma'qul kelsa, yangiliklar bo'lsa mana oldingi oynak sirenkalarimizni o'sha isitish funksiyalari obduf. Menimcha adashmasam mana shunaqa funksiyalari bor yangi ishlab chiqarilgan versiyalarida. O'zgarishlarni ko'rib o'tamiz. Yana orqa salon qismlarida o'sha buyumlari ham koja qilingan. Plastik yumshoq emas, prosta qattiq plastikdan jihozlangan. Holatlari mana 3-chi qator sedinkalari, umuman 2-chi qator daje sedina chexol qismlarida ham polni o'zgartirish kiritilgan. Xo'p, tag qismlari koja, usti material, mana bu joylarda alohida o'zgartirish kiritilgan va chiroy bag'ishlash uchun. Balon mana cross diskalardan, tag qismlarini ko'ring bemalol. Lada Largus
narsadan qaraganda umuman o'zgarish yo'q. Faqat kiritilgan narsasi Lada yozuvlari bu yoqqa ko'chgan. Yangi oldingi Ladalarda o'sha orqa qismimizda zapaska uchun joy bo'lardi. Bu qism olib tashalgan. Keyin yangilik kiritilgan Lada Largus Cross emblemasi avtomashinaning kuzovining tashqi tomoniga ko'chirilgan. Xuddi mana Lada Vesta Cross avtomashinalaridek mana shunaqa holatda ko'chirilib ishlab chiqarilyapti yangi avtomashinalar. Xo'p, narxi aytib o'tdik. Salonda 169 million 900 ming so'mga baholanyapti. Avtosalon nomerlarini olamiz. 97 kod bilan 320 20 30 raqamlari bilan 93 kod bilan 047 05 55. Kredit 4 yilgacha. Men ham bo'shatib uyga qo'ydilar. Ha, ikkilamchi. Yangiga bersangiz aka. Ikkilamchi bozorga bo'laveradi aka? Yo'q, bizda yangi mashina. Ha, boshda 30 foizda? 20 foiz, 40 million 50 million puli bo'lsa bo'ldi. Ha, 20 million, 20 foizga, ya'ni 40 million 50 million pulni berib, 4 yilgacha. Aka, buni olish uchun davlat ishida ishlash shart emas. Shart emas. Faqat davlat ishida ishlasa, ishlamasa 20 million so'm bilan gaplashsak bo'ladi. 20 foiz bilan deganim. 40 million 50 million puli 40 million 50 million. Endi aka premyerdan bitta hisob kitobini qiling, qanchadan tushadi bitta mana shu avtomashina o'zi? Yangi versiyasiga mana 48 million bersangiz, oyiga 4 million 900 dan 4 yilga to'lab turamiz. 4 million 900 ming so'mdan, ya'ni boshda 40 million so'm to'lov qilsak, 48 to'lov qilsak, benzin to'g'ri. Xo'p, 4 yil muddatga 4 million 900, pastda 5 million so'mdan to'g'ri kelyapti. Endi boshlanishroq ko'tarsa, oyiga to'lov qancha? Yillik stavka qancha qo'shiladi? 27%. 27. Salon o'zidan bitta pasport olib ketdim. Bitta pasportga o'ziga rasmiylashtiradi. Do'stlar, mana avtomashina qolgan. Qolgan ma'lumotlari mana Largus nimalarini emblemasi. O'sha ma'lumotlarni oldik. Xo'p, bir boshdan xudo xolasa buni alohida endi salonda o'ziga boramiz, vaqt topib xudo xolasa. Hozirgi bu yerdagi bord assortimentda Lada Vesta bu yerda ham bor. Uni bilasizlar, o'zingizga ma'lum. Shuning uchun Lada Largus yangi bo'lganligi uchun hozir qo'limdan kelgancha qisqacha obzor qilib berdim. Xato va kamchiliklar bo'lsa uzr so'rab qolaman do'stlar. Sizlar bilan Kamina Humoyan O'rinov bo'ldi. Video obzor yoqqan bo'lsa albatta like bosib, qo'llab-quvvatlab turishingizdan chiqmasin. Avtomashina xullas do'stlar 4 yilgacha avtokreditga gaplashsangizlar. Davlat ishida xalq ishlasangiz, ishlamasangiz boshlanish foizi 20%ga bemalol berib Lada Largus avtomashinasini avtokreditga xarid qilasizlar. Xato va kamchiliklar bo'lsa uzr so'rab qolaman do'stlar. Oyiga qancha to'lab berasiz?